aynan o'sha mavzuni qaysi holat qolib ketdi mana? Qaynonalarga to'xtaldik, qaynotalarga to'xtaldik, kelinlarga to'xtaldik, kimga qoluvdi? Kuyov to'ralarga qoluvdi masalan. Kuyovlar bilan birma-bir gaplashish kerak edi. Bugun jumada bitta-bitta gaplashish uchun bugun keldik. Demak, bugungi suhbatimiz oilada erkakning majburiyati mavzusida inshaalloh so'z yuritamiz. Erkaklar vujudi bilan, quloqi bilan, ixlosi bilan Alloh nima degan, payg'ambar alayhissalom qanday ish tutganlar, buni ijtimoiyligimiz bitta-bittadan anglamoqligimiz va musulmon erkak kishi oilada qanday tutumda bo'lmoqligini bugungi suhbatda birgalashib inshaalloh o'rgangan bo'lamiz. Azizlar, boshqa din vakillaridan farqli o'laroq biz musulmonlarga muqaddas sanaladigan tuyg'u narsalar bor. Ana shu tuyg'ulardan biri bu er-xotinlik rishtasi bo'lsa, bu muqaddas narsalardan biri bu oiladir. Hammamizga ma'lumki, oila er va xotin undan tug'iladigan farzandlardan tashkil topgan kichik bir jamiyat. Agar bu kichik jamiyat salohiyatli, ma'naviyatli, ziyoli, Allohdan qo'rquvli bo'lsa, unda katta jamiyat sanalgan o'sha davlat ham salohiyatli, ma'naviyatli, ziyoli, Allohdan qo'rqadigan katta jamiyat barpo bo'ladi. Ammo bu kichik, ya'ni yuqorida aytgan er, xotin, farzandlardan, nasl-nasablardan iborat bo'lgan kichik jamiyat islom, iymondan, ilm, ma'rifatdan yiroq bo'lsa, biling endi o'sha kichkina odatlar katta odatlarga aylanib, katta jamiyat ham shu holda inqiroz tutadi. Buni yaxshi bilgan Alloh kichik jamiyatda, ya'ni oilada ayolni emas, erkakni boshliq qilib qo'ydi. Chunki erkaklar ayollarga nisbatan qaror chiqarish, bir ishni qilishda hissiyotga berilib emas, balki aqlni chaqlab, aqlni ishlatib keyin kirishadi. Odatda hissiyotga berilib ish qilish salbiy natija ko'rsatadigan bo'lsa, aql bilan ish tutish inshaalloh ijobiy natija ko'rsatadi. Alloh haq subhanahu va taolo erkaklarni oila boshlig'i ekanliklarini Qur'oni Karimda bayon qilib, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Erkaklar xotinlar ustidan oila boshlig'i sifatida doimiy qoim turuvchilardir. Sabab Alloh erkaklarni ayollardan ba'zi xususiyatlarda ortiq qilgani va erkaklar o'z oilasiga o'z mol-mulklaridan sarf qilib turishlaridir.